Ha, Peruz, nima qilib qaqqayib turibsizlar? Qochib turinglarchi. Ye, buxgalter olamiz. Voy, 30 ming so'mgami? Va men ketdim. E, men o'zi qonimda buxgalterlik bor-ku. Zo'r buxgalter chiqadi mendan. Assalomu alaykum. Men buxgalter bo'lmoqchiman, короче. Yaxshi, lekin bu yerda hisobchi deb yozilgan-ku. Ko'r. Menga farqi yo'q. Ha, menga farqi bor, og'zing javob tur. Men hazillashayotganim yo'q, men rostdan hisoblashni bilaman. Buxgalter bo'lmoqchiman. Gayak, buxgalterlik oddiy kasb emas, juda ham tez hisoblash kerak. Ha, mana menda o'sha juda tez hisoblayman. Pulni qirrasi bilan 500 ko'raman sanab. Ha, hobbo, bu Jamila og'zingga osh palov toza jonga tegdi-da. Ha, bo'pti. Keyin senga savol beraman. Bo'pti, hay. 14 ga 29 ni ko'paytir. 276. 136 ga 145 ni ko'paytir. 3786. E? 3 karra 7, 58. Voy, hamma javobing noto'g'ri-ku. Zato tez hisobladim. Endi meni ishga olasizmi, opa? Zato tez hisoblayman, ha? Ertaga ering sani to'ydan keyin orqangga tepib chiqarib yuboradi.